Assalomu alaykum, Andijon, Asaka. Moshina muborak bo'lsin. Katta gapiryapti. Aziz Azizbek ukamiz musofirchilikka borib, akam yolg'iz o'yiniga qatnashib, mana yangi Cobalt 2024 avtomat 0 yutug'ini tabriklaymiz. Bo'lsin. Albatta, Azizbek onamga sovg'a qilaman dedi. Onajon, keling. Onajon, assalomu alaykum. Mana oldi sotdi hujjatlar. Mana bu pasportlar. Mana bu kalitni bitta ko'tarasiz. Bobojon, Azizbekka, obunachilarimizga, xalqqa tilaklaringiz bo'lsa, aytib berasiz. Xursandmisiz? Birinchidan. Assalomu alaykum. Mehmonlar. Mana o'g'lim Azizbek o'ynab yotibdi. Assalomu alaykum. Kunlarga rost bo'lsin. Tashlashlarga rahmat. Qachon eshitdingiz bu xabarni? Azizbek qachon suyunchi oldi? Qachon aytdi? Hayron bo'ldingizmi, yo'qmi? Iloyim hammaga nasib qilsin. Akam bo'lasiz deb komandasi maqsadi nima? Har bitta musofirni mana shunaqa yutuqlarni olib berish, musofirlarni musofirlikka qaytarish, mana shunaqa mashina yutib olish, sotib olish uchun 3 yil, 4 yil musofirchilikka ishlash kerak-da. Albatta. Mana siz bir haftada yangi mashina sohib bo'ldingiz. Tabriklaymiz. Onaxon, siz Azizbekda kim bo'lasiz? Tabriklaymiz.